Assalomu alaykum, yana bir bor. Yaxshisidan boshlaydigan bo'lsak, men qancha yillar avval shu TikTokka peshonam kelishmay TikTokka chiqqan ayolman. Yaxshi kunimda ham, yomon kunimda ham shu TikTokda auditoriyasi, xalqi hamma tarafdan meni kirib like bosib, prosmotr qilib, yig'lasam yig'lab, kulsam kulgan. Bu TikTokda men yomon narsa olganim yo'q. Endi to'g'ri oxirgi последний oylarda учитывать qilmasak, shu 5 yil ichida hurmat, izzat, ozgina bo'lsa ham tanilib, oddiy inson o'zi, oddiy qiz, oddiy oilada tug'ilgan qizman. Men ham qiyinchiliklar ko'rib, qanday desam, yo'qchilik ko'rib, to'qchilik ko'rib, qiynalib oila qurib, peshonam kelishmay, hamma narsa bo'lib turib, keyin TikTokka chiqqan ayolman. Endi TikTokda istoriyasi juda ham hurmat bilan eslab qolishga xudo xolasa harakat qilaman. Mana oxirgi bo'layotgan sabotlarni udaliz qilib borgan holatda TikTokka chiqib, birinchi TikTokka chiqib konsertlar qildim. O'zimni pulimga Elmurod Joyevni dogovor qilib chaqirib kelib, tug'ilgan kunim birinchisida kelgan konsertlar qilganman. Birinchi TikTokda shu konsert qilib, kichkinagina vidushi, men shu mashhur opalar, Elmurod Joyevlarman. Efirlarda ulanib, efir qilib, keyin Marhabo degan bitta andijonlik opa orqali konsert qilganman. Xullas shundan boshlangan, keyin Alisher Zokirov, keyin Otabek Mutalxo'jayev, Mashhurbek Yo'ldoshev, xullas kichkina konsertlar, Ravshan Tojimatov, ko'p imенно qanday desam, do'st birodarlar bo'lib qoldim, aka uka opa singillar bilarman bo'lib qoldim. Million jamoasidagi Otabek, Elmurod To'ychiyev, ko'p artistlarman. Xullas nima demoqchiman? TikTokka chiqqan bo'lsam, battle qilib, shart qilib, harom ish qilmadim. TikTokka chiqqan bo'lsam, ehson so'rab o'tirmadim. Qo'limdan kelgancha musofirlarga, O'zbekiston, Qirg'iziston, Tojikiston fuqarolariga qo'limdan kelgancha yordam berdim. Kimdir vagonda qolib ketdi, eslayman, borib qo'limdan kelgancha ehsonlarimni qildim. Kimdir ishsiz qolib ketdi, uyimga olib kirdim. Ayoli bormi, erkagi bormi, oilalimi, qo'limdan kelgancha kvartira, ish joylar berdim. Qoqildim, chalindim, lekin TikTokdan yaxshi podдержка, non tuz topdim. Lekin oxirgi sabotlarni olib qaraganda TikTok juda bulg'alanib ketdi. Men nafsigda TikTokdan ketaman, qizlar. Buni eng katta, qanday aytsam, sizlar uchun yomon yangilik bo'lsa, men uchun yaxshi yangilik. Hayotimda Xudo xohlasa, Allohga tavakkal qilgan holatda o'zgarish, juda katta o'zgarish bo'ladi, Xudo xohlasa. Sabr ila shu o'zgarishni kutaman, lekin men uchun yaxshi deganim bu ketayotganim meni bolamni sog'ligi, salomatligi va sog'-salomat bag'rimga bosib olishim. Shunga sizlarga может быть yoqmagandir boshqa, lekin men sizlarni juda yaxshi ko'raman. Sizlar yomon yaxshi kunimda shu menga dalda bo'lib, menga yaxshi gapirib, chiroyli izzat hurmat qilgansizlar. Bugun soat 9 da TikTokim akkaunt qilinadi, TikTokim yo'q bo'ladi. Shuning uchun hozir gapirib olay, keyin bu videoni ham ko'rmay qolishinglar mumkin. Shuning uchun Allohdan so'rayman, yaxshilarim, meni kuzatib borganlarim, hamisha menga ishonganlarim, men sizlarni yaxshi ko'raman, juda hurmat qilaman. Qayerda bo'lmasanglar ham, qayerda yurmasanglar ham, bilinglar, Ozoda qirolicha hamisha sizlarni yaxshi ko'rib va мысленно men sizlar bilan, я с вами рядом. Hayolinglarda o'ylanglar, men hamisha sizlar bilan hurmat qilaman, yaxshi ko'raman. Bugun soat 9 da 21:00 da telefonim akkaunt bo'ladi. Men chiroyli, shirin, xotirjam hayotni xohlayman. Shu narsaga sababchi shu TikTok yo'q bo'lsa, hamma narsa
Alloh xohlaganday sababchi insonlar yonimda chiroyli yashab ketishga Allohning kuchi bilan, tavakkali bilan qadam bosaman. Shuning uchun hammanglarni yaxshi ko'raman, jilaytot qilinglar. Sog'inib qolib, anaqa qilsanglar, to'g'ri Instagramda yaxshi tushunmayman-u, lekin Instagramim bor, kirib tursanglar. U yerda unaqa TikTokdagi baribir bo'lmasa kerak, lekin men sizlarni yaxshi ko'raman. Men bugun polniy akkaunt qilib TikTokni yo'q qilaman. 0 nafsigida qilib o'chiraman. Yaxshi yomon gapirgan bo'lsam, men bor, uzr. Men sizlarni juda ham qattiq yaxshi ko'raman. Qayerdadir xato so'kib qo'ygandirman, xato gapirib qo'ygandirman. Qayerdadir, qanaqadir meni oilamda qanaqadir o'zgarish bo'lishligi uchun men shunga rozi bo'ldim. Menga vыбор qo'yib qo'yishdi. Men vyborimda, конечно, oilamni, xotirjamligimni, bola chaqamni yuzini, or-nomusini o'ylayman. Men bu vyborni, конечно, yaxshi ko'rgan holatda qanday aytsam, bu vyborni o'zim xohlagan holatda majburiy emas, tanladim. Shuning uchun sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Men TikTokdan ketaman. Bugun 21:00 da TikTokim butunlay yo'q bo'ladi. Yaxshi yangilik bo'lsa, u yaxshi yangiligim. Shu hafta men O'zbekistonga uchyapman, xudo xolasa. Meni конечно ko'rolmaysizlar, kuzatolmaysizlar, qayerda nima qilayotganim, lekin men O'zbekistonga boraman. Shu bo'ladigan narsani bo'ldirish kerak, bo'lmaydigan narsani bo'lmadish kerak. Shuning uchun men uchun afzal oilam, bola chaqam, menga qo'yilgan tanlovda albatta oilamni xotirjamligini va tanlovda qo'ygan insonni tanlayman. Потому что men uchun u aziz va qadrli, hurmatli. Men u insonni hayotda yo'qotib qo'yishdan qo'rqaman. Потому что yaxshi yomon kunimda shu inson turibdi. Kimdir ishonmaydi, kimdir ishonadi. Allohni tan olgan, men ham Allohdan qo'rqaman. O'zimda most xatolar bordir. O'ziga yoqmagan ishlarni shu TikTokka chiqib qilganim uchun ham hayotim o'zgarmayotgandir, lekin hayotim o'zgarishi uchun ham TikTokdan tark etaman. Men sizlarni yaxshi ko'raman. O'zingizlar ehtiyot qilinglar. Allohga omonatsizlar. Yaxshi xabarim ham, yomon xabarim ham shu. Yaxshi xabarim O'zbekistonga uchaman, yomon xabarim ketaman. Xayr.